Assalomu alaykum, hurmatli Facebook tosh muxlislar. Yana siz bilan birgamiz. O'tgan haftaning o'zbek ijtimoiy tarmoqlar segmentida eng mashhur bo'lgan voqealari tafsiloti bilan ikkalamiz, Sanjar Said va men birga olib boramiz yana. Assalomu alaykum. Xo'p, demak, o'tgan hafta ham juda ko'p voqealarga boy bo'ldi. 26-27 mart kunlari Toshkent shahrida Afg'oniston masalasiga bag'ishlab tinchlik jarayoni, xavfsizlik sohasida hamkorlik va mintaqaviy sheriklik mavzusida xalqaro konferensiya bo'lib o'tdi. Ushbu konferensiya barchamizga ma'lum, oxirgi so'nggi yillarda O'zbekistonning xalqaro siyosat va geosiyosatdagi bir o'rnini mustahkamlashda juda ham muhim ahamiyatga ega bo'ldi. O'sha konferensiya ishida nufuzli xalqaro tashkilotlar delegatsiyalari va boshqa mamlakatlarning delegatsiyalari ishtirok etdi, xususan shu Markaziy Osiyo davlatlari, Afg'oniston, Saudiya Arabistoni, Qatar va boshqa davlatlardan vakillar ishtirok etdi. Ushbu konferensiya davomida o'sha Afg'onistondagi muammolarni hal etish, tinch yo'l bilan hal etish, o'sha o'zaro o'sha ikki tomonni bir-biriga oldindan hech qanday shart qo'ymasdan, talab qo'ymasdan kelishuvga erishishni ta'minlash bo'yicha bir takliflar, fikrlar, g'oyalar ilgari surildi va konferensiya yakuni bo'yicha Toshkent deklaratsiyasi qabul qilindi. Umid qilamizki, mana shu konferensiya natijalari shu qandaydir tadbir davomida emas, balki amalda ham o'zini bir samarasini, natijasini ko'rsatadi. Bunga hali bir baho berishga ozgina vaqt bor. Ushbu nufuzli konferensiyada O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Afg'oniston Respublikasi prezidenti Ashraf G'ani, Yevropa Ittifoqining tashqi ishlar va xavfsizlik masalalari bo'yicha oliy vakili Federika Mogerini va boshqa bir qancha nufuzli shaxslar ishtirok etishdi. Konferensiyaning oxir o'sha yaqin qolganda Taliban harakati ham ushbu konferensiyada qatnashish fikrini bildirdi, ammo qandaydir bir haligi diplomatik munosabatlar yoki diplomatik tartib qoidalar sababli ular ishtirok eta olishmadi. Bunga o'xshagan konferensiya 1999 yilda ham aynan O'zbekiston tashabbusi bilan 6+2 degan mana shunday katta konferensiya, Afg'oniston bo'yicha konferensiya bo'lib o'tgandi. Unda Taliban va Shimoliy alyans vakillari ham ishtirok etishgan edi va unda ham bir qancha o'sha tinchlikka erishish borasida ma'lum bir qarorlar qabul qilish haqida chaqiriqlar bo'lgan edi. Endi ayrim tahlilchilarning fikricha bu konferensiyada Taliban vakillari ham ishtirok etdi deyishyapti. Sababi o'sha konferensiyada ma'lumki Qatar delegatsiyasi, juda ham katta delegatsiya ishtirok etdi va Taliban harakati faqatgina Qatarda o'z vakolatxonasiga ega. Aytish mumkinki, aynan Qatar yoki Saudiya Arabistoni kabi mamlakatlar vositachiligida o'sha deylik O'zbekiston Afg'oniston bilan o'sha Afg'onistondagi ichki kuchlar bilan endi bevosita Talibonlar va Afg'on hukumati o'rtasida muzokaralar olib borish uchun plashatka, maydoncha ochadigan bo'lsa va unda bevosita o'sha Qatar yoki Saudiya Arabistoni va boshqa uchinchi davlatlar vositachilik qiladigan bo'lsa, bu muammo, ya'ni o'sha bir-biriga bir-birini tilini topolmayotgan ikkita tomon o'zaro qandaydir kompromissga kelishi mumkin. Endi bunga men ozgina vaqt bor, chunki masalan hozirgi kunda norasmiy ravishda Taliban harakati Afg'onistonning qariyb yarim hududini nazorat ostiga olgan. Ularda juda ham katta bir qandaydir ancha yillardan beri yig'ilib qolgan qurol-yarog' zaxirasi bor, harbiy tajriba bor. Aytish mumkinki, o'sha Taliban harakati tarkibida dunyoning manaman degan qo'shinlariga qarshi bemalol kurash olib boradigan jangarilar to'plangan. Ular masalan qonxo'rlik bo'yicha ham bo'lishi mumkin, bunday bir shafqatsiz juda ham ko'p davr mobaynida 10 yillar davomida harbiy tayyorgarlikdan o'tib borgan eng zamonaviy qurollardan foydalanish qobiliyatiga ega. Ma'lumki, armiyalar odatda bir ma'lum bir
bir yillik, ikki yillik yoki besh yillik shartnomalar asosida armiyada xizmat qilgan bo'lsa, Tolibonlar tarkibida juda ham ko'p davr ichida o'sha urush ko'rgan, ya'ni bitta gap bilan aytganda urush ko'rgan harbiy jangarilar mavjud. Endi bu masalan endi davlatning yarmiga qarab norasmiy ravishda egalik qilayotgan kuch o'zini o'sha anaqasini osonlikcha berib qo'ymasligi mumkin. O'zidagi bor imkoniyatlar, vakolatlar, endi garchi ular norasmiy ravishda bo'ladigan bo'lsa. Vaqt ko'rsatadi. Afg'oniston va O'zbekiston davlat rahbarlari ta'kidlaganidek, bu Afg'onistondagi urush o'sha sovet davridan boshlangan urush Afg'oniston uchun, ya'ni Afg'oniston o'zi tashkil etgan urush emas, bu tashqaridan tashkil qilingan va Afg'onistonni o'sha xavfsizligini, tinchligini buzayotgan eng katta nimalardan biri hisoblanadi. Endi Taliban albatta tinchlik yo'li bilan hamma narsani hal qilish albatta eng yaxshi chorasi. O'sha Ashraf G'ani aytganidek, men albatta muzokaralarga tayyorman, kerak bo'lsa ularga pasport beraman. Mana shu davlatda gullab yashash uchun birgalikda xizmat qilaylik. Faqat bittagina shart, ular qurollarini tashlab o'sha tinchlik yo'liga o'tsinlar va birgalikda Afg'onistonni himoya qilaylik dedi. Albatta, yon qo'shnimiz bo'lgandan keyin u yerdagi tinchlik biz uchun juda katta ahamiyatga ega bo'ladi va mana shu tadbir jarayonida yana bir qancha kelishuvlarga erishildi, ya'ni o'sha Afg'onistonda O'zbekiston tarafidan qurilayotgan Termiz Mozor Sharif yo'nalishidagi temir yo'li to Xirotga qadar cho'ziladigan bo'ldi va bundan tashqari o'sha savdo-iqtisodiy munosabatlarni ham takomillashtirish, rivojlantirish to'g'risida kelishuvlarga erishildi. 29 mart kuni O'zbekiston Respublikasi qaroriga ko'ra prezident O'zbekiston Respublikasi prezidenti qaroriga ko'ra prezident huzurida loyihaviy boshqaruv milliy agentligi tomonidan tayyorlangan soliq tizimini tubdan isloq qilish bo'yicha konsepsiya rejasi e'lon qilindi. Endi ochig'ini aytish kerak, bu konsepsiya bo'yicha bir mutaxassis emasmiz, iqtisodiyna bir hisob-kitob buxgalteriya bo'yicha mutaxassislarning o'sha konsepsiyaga berayotgan baholarini kuzatib boryapmiz. Qolaversa, bugun ayni damda Telegramda Davletov.uz va Kartinka.uz rahbari Zafar Hoshimov Zafar aka o'rtasida muhokamalar, bahslar bo'lib o'tyapti. Ya'ni Davletov.uz o'sha konsepsiyaning salbiy tomonlarini ochib berishga harakat qilayotgan bo'lsa, Zafar aka uni noto'g'ri ekanligini hisob-kitoblar bilan isbotlashdi. Ikki tomonda ham o'ziga yarasha argumentlari bor. Eng asosiy narsa bu soliq sistemasining takomillashtirilishi, soddalashtirilishi, keyin bir qancha soliq turlari bekor qilinishi yoki umumiylashtirilishi umumiyanda O'zbekiston iqtisodiyotiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi deb aytish mumkin, chunki Zafar akaning ham bir e'tirozlarida jon bor. Bugungi kunda masalan oylik bitta xodimga oylik 1 million so'm oylik berayotgan bo'lsa, ish beruvchining o'zi unga 500 ming so'm soliq to'layapti. Agar soliq masalan xodim 1 million so'm soliq oylik oladigan bo'lsa, oylik yozilgan bo'lsa, chorni derdik-ku, 300 ming atrofida agar xodimdan ketadigan bo'lsa, 1 million so'm oylik uchun jami 800 ming atrofida soliq to'lanishga to'g'ri kelyapti. Bu bunday olib qaraganda iqtisodiyotni rivojlanishga katta to'sqinliklardan biri edi. Nimaga? Asosan mana mamlakatimiz iqtisodiyotining 50%dan ziyodini bugungi kunda kichik biznes va xususiy tadbirkorlik ulushiga to'g'ri kelyapti. Yirik kompaniyalar, masalan, qishloq xo'jaligi yoki boshqa tashkil anaqa bir kompaniya korporatsiyalarining ulushi 49%dan kamroq bo'lyapti. Bu degani o'sha kichik biznes, masalan, men tadbirkorlik subyektini ochib 5ta ish o'rnini ochadigan bo'lsam, 5ta xodimga 1 million so'mdan oylik beradigan bo'lsam, 1 million so'm oylik, undan tashqari yana 2.5 million so'm soliq to'lashim kerak. Bu narsa menga og'irlik qilardi. Natijada biz soliqdan qochishga harakat qilardik. Shu narsa xususiy kichik tadbirkorlikda juda ham keng ommalashib ketgan edi, ayniqsa hududlarda, joylarda. Soliq idoralaridan kimdir keladigan bo'lsa, o'sha norasmiy pora berib, tanish bilichilik bilan iltimos qilib, u yoq-bu yoq yashirib, xullas kalom, menda masalan
amalda 10 ta odam ishlatgan bo'lsa, qog'ozda 2 ta odam ishlardi. Mana shu narsa agar bir soliq yuki kamayadigan bo'lsa, bu narsa soliq konsepsiyasida ko'rsatib o'tilgan. Kamaygandan keyin odamlar rasmiy ishlashga o'tadi. Davlatga soliq tushumlar aksincha ko'payishni boshlaydi. Mana shu narsani yo'lga qo'yish maqsadga muvofiq. Endi bu bo'yicha endi hali reja muhokamadan o'tdi, hali bu narsa aniq tasdiqlangani yo'q, lekin muhokamalar jarayonida bildirilgan salbiy emas, tanqidiy fikrlar yoki bir e'tirozlar qabul qilinib, o'sha konsepsiyaning mukammal darajada, maksimal darajada mukammallashuviga xizmat qiladi deb o'ylaymiz. Undan tashqari, mana shu konsepsiyani qabul qilinishi, ishlab chiqish jarayonida bir yaqinda mana Gruziyaning sobiq bosh vaziri ham o'sha jarayonda bevosita ishtirok etyapti. Aynan bu masalaga Gruziya tajribasidan kelib chiqqan holatda baho beriladi va Gruziya soliq islohotlaridagi yo'l qo'yilgan kamchiliklar balki bizda takrorlanmasligi uchun ham o'sha ularning xulosalari, tajribalari inobatga olinadi va bir vaqt yaqin orada bu konsepsiya to'laqonli ishga tushadi. Va yana bitta narsani aytish kerak, men shu soliqni xulayotgan ajdar deb tasavvur qilaman. Sababi mamlakatda agar soliq sistemasi, soliq qo'mitasi bizning mamlakatimizda agar soliq qo'mitasi qonun doirasida va adolat bilan ishlaydigan bo'lsa, hattoki prezident ham, Milliy xavfsizlik xizmati raisi yoki soliq qo'mitasining raisining o'zi ham topayotgan daromadlari haqida deklaratsiya topshirishga va o'sha hisobot deklaratsiyasini ommaga oshkor qilishga majbur bo'ladi. Mana Estoniyada tarixda shunaqa voqea kuzatilgani yaqindasi ham 3-4 yil oldin Estoniya ichki ishlar vaziri qo'shni davlatga xizmat safari bilan boradi va davlat kartochkasidan 150 dollarga o'ziga etik sotib oladi. Bu narsa soliqchilarning nazariga tushadi va juda ham katta bir shov-shuvlarga sabab bo'ladi. Nima uchun davlat pulini shaxsiy ehtiyojlari uchun ishlatyapti degan bir e'tirozlar bo'lgandan keyin ichki ishlar vaziri o'sha 150 dollarni joyiga qo'yib kechirim so'rashga majbur bo'ladi. Bu narsa hattoki ichki ishlar vazirining ishdan bo'shashigacha borishi mumkin. Agar amalda O'zbekistonda soliq qo'mitasi uyqudan uyg'onib, agar haqiqatda ishlaydigan bo'lsa, mana shu jamiyatdagi korrupsiyaga ham, poraxo'rlikka ham, noqonuniy daromadlarga qarshi ham bir qandaydir juda ham kuchli anaqa paydo bo'ladi. Qarshilik paydo bo'ladi, chunki ularning qo'lida juda ham ko'p ma'lumotlar yig'ilib turadi. Va biz bundan 20 yil keyin xuddi hozirgidagi bo'layotgandek, o'sha davlatni boshqarib kelgan o'sha maxsus kuchlar, ya'ni bosh prokuror bo'ladimi yoki bo'lmasam boshqalarning qing'ir ishlari to'g'risida ma'lumotni keyinchalik balki kamroq olamiz degan umiddaman. Anaqa Amerikada bitta gap-ku, Amerika bitta gap bor Amerikada. Amerikada o'limdan va soliqdan qochib bo'lmaydi degan. Xuddi shu narsa agar bizda ham joriy etiladigan bo'lsa, masalan, prokuror yoki delik davlat xavfsizlik xizmati raisi boshqa amaldorlar ular vaqtincha u mansab bir odamga bog'lab berilmagan yo boshqa rahbarlarni ham aytish mumkin. Lekin soliq agar tizim sifatida ishlashni boshlasa, u ham davlat rahbarlariga ham oddiy fuqarolargacha ta'sir ko'rsatadi. Oddiy misol. Amerikada ishlayotgan tanishlarimizdan deylik, seni plastik kartochkangga pul o'tkazaylik, bizga biror narsa sotib olib ber o'sha yerdan deydigan bo'lsak, yoki bir yaqinda xayriya uyushtirildi Amerikadagi tanishlarimizga iltimos qilamiz, kartochkangni raqamini ber, u yerga pul tushirsin, tushirgan pulni keyin bizga jo'natasan desa qo'rqyapti hamma. Nega? Chunki vaqt soati keldi, bir yilda bir marta hisobot beriladi. Hozir bizni plastik kartochkalarimizga million pul tushyapti va ketyapti, qayerdan keldi, qayoqqa ketdi deb hech kim hisob so'rayotgani yo'q. Agar konsepsiya haqiqatdan qabul qilinib, soliq idoralarining faoliyati tizimli ravishda yo'lga qo'yilsa, aytib qo'yay, plastik kartochkamizga tushgan 1 so'm uchun ham hisob beramiz. Albatta, bu soliq davlatning haqqi, soliqdan kelayotgan daromadlar mana shu davlatdagi kam ta'minlangan oilalar va boshqalar uchun sarflanadi. Albatta, bundan qochmaslik kerak. Bu narsa ham dinimizda ham mana shu biz tarbiya ko'rgan jamiyatda muhim qoidalardan biri hisoblanadi.
1-apreldan boshlab, ya'ni kechadan boshlab Uzcard plastik kartochkalardan xalqaro konversion kartalarga pul o'tkazish, ya'ni so'mni plastik kartochkadagi so'mga dollarga almashtirish va uni banklardan yechib olish imkoniyati paydo bo'ldi. Ya'ni bunda nima qilasiz? Sizning Uzcardda pulingiz bor, Uzcard kartochkasida pulingiz bor va valyutadagi konversion kartangiz bor. O'sha Uzcarddagi pulingizni maxsus ilovalar, mobil ilovalar orqali Uzcarddagi pulingiz orqali siz dollar sotib olasiz va konversion kartangizga tashlaysiz. O'sha konversion kartangizni bankka olib borib, uni naqd qilib yechib olishingiz mumkin. Hozircha dollarni naqd bankdan jismoniy shaxslar borib olishni yagona yo'llardan biri shu. Ya'ni shu usulda siz o'z so'mingizni naqd dollar qilib olishingiz mumkin. Endi orada biroz foiz yo'qotasiz, lekin yo'qdan ko'ra bozordan sotib olmaysiz-da, mana shu usulda legal ravishda pulingizni dollarga aylantira olasiz. Endi hozir bugun Davlat Xizmat kanalida ma'lumot berdi. Banklarda ajratish kutilayotgani yo'q, kuzatilayotgani yo'q dedi. Bu masalan yangilik, aslida biz uchun yangilik. Boshqa davlatlarda bu juda ham odatiy hol. Hozir biz vahima qilib shov-shuv ko'rsatib ko'taryapmiz, lekin qozog'istonliklar agar bizda xursandchiligimiz ko'rsa, ustimizdan kuladi. Oddiy narsaga shuncha vahimami debdi. Lekin mana shu 32 millionlik O'zbekiston aholisi uchun bu juda ham katta imkoniyat edi. Bu paytgacha bu yo'q. Masalan, bankdan kartochkadan pul yechib olish tugul, o'zingizni pulingizni yechib olish tugul, pulingizga sotib olish ham iloji yo'q edi banklardan. Endi bu yo'lga qo'yilyapti. Bu narsa nimaga xizmat qilishi mumkin? Endi masalan, hozir dollarni so'mdagi pulimizni, part kartochkada turgan pulimizni dollarga aylantirib, uni bankdan olib kelib, bir joyga yashirib qo'yish endi unaqa davr o'tdi meni nazarimda, chunki endi plastikdagi pulingizni xohlagan paytda dollarga almashtirish imkoniyati bo'lsa, unda bir borib olib qo'yishni hojati ham qolmaydi bir jihatdan. Ikkinchi yaxshi tomoni, hozir mana xalqaro tijorat juda ham keng yo'lga qo'yilgan, mana Alibaba yoki Amazon.com boshqa internet saytlardan agar siz biror narsa sotib olmoqchi bo'lsangiz, shunaqa xohishingiz bo'lsa, yaxshi imkoniyat bu. Masalan, nima deydi? Xohlagan paytda kartochka sizga yoqib qolgan narsa, innovatsion, yangi bir yangi hayotingizni yengillashtiradigan, ishingizni osonlashtiradigan birorta texnika bo'lishi mumkin, kiyim-kechak bo'lishi mumkin. Xohlagan narsangizni internetdan turib sotib olishingiz mumkin. Buning uchun endi bizdan talab qilinadigan narsa borib bankdan konversion karta ochish, ya'ni o'sha Visa kartaga o'xshaydi. Visa karta bo'lsa kerak-a? Visa, Master. O'sha Master xohlagan bankdan borib o'sha kartochkani sotib olsak, keyin ikkita kartochkani o'zlarining maxsus mobil ilovasi, prilojeniyasi bo'ladi. O'sha prilojeniyani telefonga yuklab olib, million tuda million sudan qilib o'tirsak bo'ladi. Xo'sh, 29 mart kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining 14-chi yalpi majlisi bo'lib o'tdi. Ushbu majlisda Davlat xavfsizlik xizmati raisi Ixtiyor Abdullayev ma'ruza qildi va tinchlik va barqarorlikni ta'minlash mamlakatni nafaqat tashqi balki ichki tahdidlardan himoya qilish haqida gapirib o'tdi. Ushbu ma'ruza internetda, ayniqsa internet O'zbek segmentida, Facebookda juda katta muhokamalarga sabab bo'ldi. Avvaliga bu tadbir haqida Ixtiyor Abdullayevni ma'ruzasi haqida UZA ma'lumot berib o'tdi, lekin UZA'da bir umumiy ma'lumot berib o'tilgan edi. Shundan so'ng Kun.uz sayti yanada aniqroq ma'lumotni berib o'tdi va aynan mana shu o'sha Abdullayevning nutqidagi quyidagi janob Abdullayev shunday dedi: bundan tashqari tahdidlar shaklan turli separatistik kuchlarning faollashuvi, ularning ayrim chet el maxsus xizmatlari tomonidan moliyalashtirilayotganda ham namoyon bo'lmoqda. Diniy sohada berilgan erkinliklarni ayrimlar noto'g'ri talqin qilayotgani oqibatida diniy aqidaparastlikning kuchayib borayotganligi, ayrim hududlarda salafiylik oqimiga kirib qolayotganlar, soqol qo'yishni o'ziga odat qilib turli oqimlarga kirishga harakat qilayotgan shaxslar uchrab turibdi, dedi janob Abdullayev. Mana shu yerda Davron aka bitta e'tirozim bor. Bu yerda men o'sha Ixtiyor Abdullayevning ma'ruzasini audio variantini eshitdim.
gazeta uzda bu hafta to'liqroq o'sha O'zbekistonga qilinayotgan yoki qilinish ehtimoli bo'lgan ichki va tashqi tahdidlar to'g'risida to'liqroq batafsilroq ma'lumot berildi va o'sha soqol qo'yishni odat qilib turli oqimlarga kirishga harakat qilayotgan shaxslar degan joyi noto'g'ri. Turli oqimlarga mana shu soqol qo'yishni o'ziga odat qilayotganlar, bu ikkita virgulning o'rtasidagi alohida kontekst edi. Endi buni men masalan oqlash yoki qoralash maqsadida gapirmadim hozir. Shunchaki bu yerda o'sha kontekst sal noto'g'ri talqin qilinganini aytib o'tmoqchi edim. Bahodan hozir yana to'xtalib o'tamiz. Xullas, mana shu aynan shu qism yuzasidan ijtimoiy tarmoq vakillarida har xil savollar, har xil munosabatlar bo'lib o'tdi. Va bundan tashqari janob Abdullayev o'sha hozirgi kunda o'sha chegaralarning ochilganligi munosabati bilan turli xil xavfsiz turli xil tahdidlarni O'zbekistonga bo'lishi mumkin bo'lgan tahdidlarni aytib o'tdi. Ya'ni bizning janob tarafimizdagi qo'shnilarimiz tinch emasligi va o'sha IShID Taliban kabi harakatlar orasida O'zbekistonni xavfsizligiga tahdid qila olishi mumkin bo'lgan kuchlar mavjudligini va umuman ichki sohada O'zbekiston ichkarisida ham O'zbekiston xavfsizligini o'sha xavfsizlikka tahdid qiladigan ma'lum kuchlar borligini ta'kidlab o'tdi va shuni ta'kidladiki, har qanday o'sha chet eldan keladigan investitsiyalarga ham ishonmaslik kerakligini va ular orasida turli xil g'oyalarni, turli xil O'zbekiston Respublikasiga qarshi bo'lgan ishlarni qilishga monand bo'lgan kuchlar ham borligini ta'kidlab o'tdi. Doronikaning gaplariga qo'shimcha qilib aytmoqchiman. Ixtiyor Abdullayevning ma'ruzasida O'zbekistonga kirib kelayotgan va eshiklar ochilgandan keyin kirib kelayotgan turistlar oqimining oshayotgani, shuningdek investorlar tomonidan O'zbekiston uchun foydasiz yoki zararli bo'lgan loyihalarni o'tkazishga bo'lgan urinishlar. Ular asosiy tahdidlar, ehtimoliy tahdidlar hisoblanadi. Ma'ruzadan kelib chiqib aytish mumkinki, ehtimoliy ular hozir bizga tahdid bor mana shunday degan misollar, masalan, anaqa nima deydi, misollar bor emas. Ya'ni ehtimoli ko'proq. O'sha ichki tahdidlarga yana bir tahdidlardan biri sifatida migratsiya chet eldagi o'zbekistonlik mehnat migrantlariga ham to'xtalib o'tdi. Aynan o'sha O'zbekistondan tashqarida yashayotgan hozirgi kunda juda ham katta millionlab o'zbekistonliklarni ommaviy umumiy ravishda o'sha demak chet el maxsus xizmatlarining yoki diniy ekstremistik guruhlarning ta'siriga tushish ehtimoli ostidagi bir guruh sifatida talqin etildi. Endi bu nima deydi, juda ham ehtiyotkor odamlarimiz shunaqa fikrlasa kerak. Men nazarimda o'ta ehtiyotkorlik. Undan tashqari biz oddiy fuqarolarimiz, biz nisbatan quyiroqda yuramiz va tepada masalan 2-chi, 3-chi, 10-chi qavatlarda ko'proq joy ko'rinadi. Odamlar ko'proq manzaradan xabardor bo'ladi va o'shandan kelib chiqib gapiradi. Biz endi ko'zimiz yetkincha joylar haqida fikr bildirishimiz mumkin. Aytmoqchimanki, Ixtiyor Abdullayevdan umuman O'zbekiston o'sha davlat xavfsizlik xizmati xodimlarida ham yetarlicha ma'lumot bo'lishi mumkin. Aynan o'sha chetdan va ichkaridan bizning xavfsizligimizga tahdid solishi mumkin bo'lgan omillar to'g'risida. Lekin biz oddiy fuqarolar, masalan, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari nazari bilan agar o'sha ma'ruzaga qaraydigan bo'lsak, bu yerda bir o'zbekistonliklarning erkinliklarini chegaralash yoki o'sha berilgan erkinliklarni noto'g'ri talqin qilishda ayblashlarni ko'rish mumkinda, men nazarimda. Endi buni ham to'g'ri tushunish kerak. U o'zini vazifasini bajarayapti, o'zini vazifasidan kelib chiqib ma'lumot beryapti. Biz ko'rganlarimizga yoki eshitganlarimizga asoslanib fikr bildiramiz, munosabat bildiramiz. So'nggi paytda asosan musulmonlar orasida soqol va hijobga qarshi bo'layotgan taqiqlar yoki bo'lmasam aynan mana shu ikki, ya'ni soqol va hijoblanish haqidagi mavzular juda ham kuchayib ketyapti. Ixtiyor Abdullayevning o'sha soqol qo'yishni o'ziga odat qilib olgan degan o'sha o'z mavzusidagi qismiga ham juda ko'p e'tirozlar bo'ldi. Endi
bilmadim, u uni qanday ma'noda aytgan, balki qanday soqolni aytgan, bilmadim, uni balki uni mana shu joyi albatta bahs talab va izohga nimasi bor, izohga ehtiyoj bor, ya'ni bunga, ya'ni bu hijob, soqol, bu narsa oddiy bir atributlar. Ya'ni bularga haligi bularga davlat darajasida aralashish shart emas. Davlat masalan o'zi xavfsizlikmi? Xavfsizlikda o'zini nimasi bor? O'zini yo'nalishlari bor. O'sha yo'nalishlari bo'yicha bunaqa mayda holatlarga aralashmaslik kerak deb o'ylayman. Ya'ni hozirda o'sha musulmonlarga imkoniyatlar berilyaptimi? Albatta musulmonlar ham bu narsaga shukr qilgan holda haddlardan oshmasdan harakat qilishlari talab qilinadi. Lekin o'sha davlat idoralarini ham musulmonlarning ishiga, oddiy ularning hayotiga, masalan, soqol yoki hijob bu musulmonning bir oddiy hayotiy shakli. Bu narsadan unaqa katta tahdid qidirmaslik kerak deb o'ylayman. Keyin yana bitta narsa o'sha ma'ruzadan keyin Facebook'dagi lentam soqol haqidagi e'tirozlarga juda ham bo'lib ketdi. Bu xuddi bir poldan oldin chang ko'tarishga o'xshab ham ketdi men nazarimda. Hali birov kelib, masalan, mana Davron akaning soqoli bor masalan, deylik, endi ko'rinib turibdi. Menda ham nisbatan o'sib yuradi, odatda o'sib yuradi. Undan tashqari boshqa soqolli tanishlarimiz ham ko'p. Birortasiga hali bir tahdid bo'lganini, e'tiroz bo'lganini eshitganim yo'q. Shaxsan o'zim bu haqda yana to'xtalib o'tamiz, hali yaqinda davlat chegaralariga press tur bo'lib o'tdi. O'sha doirada men ham harbiy libos kiyib, davlat chegarasida soqolim o'sgan holatda yurdim. Men deya osiltirib yurgan yo'q shu. Ko'rinib soqol borligi. Lekin o'sha aynan davlat xavfsizlik xizmati tomonidan tashkil etilgan o'sha tadbirda menga birorta bir e'tiroz bo'lgani yo'q. Menimcha bu amalda birorta agar misol bo'ladigan bo'lsa, o'shandan kelib chiqib, balki nima deydi, munosabat bildirish, e'tiroz bildirish maqsadga muvofiq bo'lardi. Undan tashqari hozirgi kunda mana ko'rib turibsiz, mamlakatimizda diniy erkinlik yetarlicha erkinlikka yo'l ochilyapti. Qur'on musobaqalarini hammamiz misol keltiramiz yoki o'sha yana to'xtalib o'tamiz, Qur'on mushafi birinchi marta O'zbekistonda chop etilgani yoki masjidlar qoshida islomni o'rgatadigan, arab tilini o'rgatadigan, Qur'onni o'qitadigan kurslar tashkil etilayotgani, boshqa o'quv markazlarida ham arab tilini o'qitishga imkoniyat berilayotgani, ko'chalarda yursangiz hijoblilar, yaqinda Samarqand darvozasida Alvon brendi ostida musulmonlarning kiyimlarini kolleksiyasi bo'lib o'tdi, taqdimoti. Bu ham masalan erkinlik. Shu paytgacha O'zbekistonda hijob yoki din o'sha ayollar libosini namoyishi bo'lib o'tmagandi. Erkinlik berildimi, o'sha shamolni esishni boshlagandan undan unumli foydalanayotgan va o'zini ishini qilayotgan tinchgina ibodati bilan shug'ullanib yurgan fuqarolarimiz ham yetarlicha. Janob Abdullayev oppozitsiyani ham tahdid sifatida ko'rganini aytib o'tdi, lekin men bu fikrga unchalik ham qo'shilmayman. O'zbek siyosatida oppozitsiya u darajada kuchli emas. Men ularning ma'lum bir kuchi borligiga yoki bo'lmasa ma'lum bir ham siyosiy, harbiy umuman kuchi yo'q, siyosiy bir kuchi borligiga ishonmayman ularni. Bu borada unaqa katta kuch bo'lmasa, katta o'sha nima tahdid bo'lmasa kerak deb o'ylayman men ularni. O'sha bittasi Muhammad Solih bo'ladigan bo'lsa, ancha qarib qolgan, mana bu qari arslon ovga yaramaydi, tishlari ham bukilib ketgan bo'ladi. Uni endi Muhammad Solihni ustidan kulishni aytmayapman bu narsani. Unga bir nima desam bo'ladi? Shu paytgacha ular bir tahdid sifatida bilmayman nima uyushtirdi, faqat O'zbekistonni yomonlab, o'zbekistonliklar o'ziga ham o'zlarini yomon ko'rsatib qo'ygan bo'lar. Shaxsan menga shunday tuyuladi. Nima ish qildi shu paytgacha va undan keyin nima qila oladi? Undan ko'ra o'sha, demak, sog'lom siyosiy muxolifatni shakllantirish mamlakatni ichida. O'sha maqsadi o'sha mamlakatni, vatanni, xalqni farovonligiga, rivojlanishi va tinchligiga, ya'ni bir davlat tepasidagi masalan rahbarlarga nisbatan yoki boshqa siyosiy partiyalarga nisbatan ishonchsizlikni, norozilik kayfiyatini uyg'otish emas.
Belki sağlam muhalefet, değil mi? Sağlam muhalefet nümayetini hem bilmiyorum ama açıdan hep gelme çünkü bizde ondan sonra duak bu gelme, buma gelme. Şahsen özümüz bilmiyoruz da muhalefet özü ne mi aslında? Yok ki onun vazifesi ne maden ibaret? Xullas kalam qiyin mavzu, qiyin masala. Xo'p, 29 mart kuni yana O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati to'g'risidagi qonunni ma'qulladi. Bu qonun O'zbekiston tarixida juda ham bir muhim ahamiyatga ega bo'lgan qonunlardan biri edi, chunki shu paytgacha mana ko'p aytilgan 25 yil davomida Milliy xavfsizlik xizmati birorta qonun doirasida faoliyat olib bormadi. Bu esa uning vakolatlarini juda keskin darajada kengayib ketishiga, uni nazorat qiluvchi, na bir javobgarlikka tortuvchi, na bir faoliyat turlari, yo'nalishlarini belgilab beruvchi bir huquqiy asoslar bo'lmagani o'sha muammolar keltirib chiqargandi. Ana endi o'sha 29-mart kuni qabul qilingan o'sha Senat tomonidan tasdiqlangan qonunga ko'ra endi Davlat xavfsizlik xizmati organining faoliyat yo'nalishlari, vakolatlari aniq belgilab olindi. Unga ko'ra, masalan, Davlat xavfsizlik xizmati bevosita prezidentga bo'ysunib, unga hisobot beradigan bo'ldi. Shuningdek, o'sha Davlat xavfsizlik xizmati O'zbekistonning konstitutsion tuzumi hududiy yaxlitligini ta'minlash, o'sha O'zbekiston tinchligini ta'minlovchi vakolatli organ sifatida belgilandi. Bu qonun 9 bob 48 moddadan iborat. Deb belgilandi, lekin hali ommaviy axborot vositalarida e'lon qilinmagani uchun bu haqda to'liq ma'lumotga ega emasmiz. Albatta, ommaviy axborot vositalarida e'lon qilingandan so'ng biz bu haqda yana to'xtalib o'tishga harakat qilamiz. 28 mart kuni O'zbekistonda ilk marta Hilol nashr matbuasi tomonidan Mus'haf-i Sharif Qur'oni Karim chop etildi. Siz jonli efirdasiz, marhamat. Xo'p, ushbu Qur'oni Karim mushafi O'zbekistonda ilk marta chop etildi. O'sha kuni, ya'ni chorshanba kuni sotuvga chiqishi e'lon qilinishi bilan o'sha kunning o'zidayoq 10 ming nusxa chop etilgan Qur'oni Karim tugab bo'ldi. O'zbekiston tarixida, ya'ni yaqin biz bilgan tarixda kitobga nisbatan bu qadar katta navbat hech qachon kuzatilmagan edi. Aslida bu mushaf sharif 50 ming nusxa chiqishiga ruxsat berilgan diniy qo'mita tomonidan. Hozircha 10 ming nusxasi chop qilindi va yana hozir chop qilinish jarayonida ekan. Bu narsa birinchidan juda ham arzon holatda chiqarilgan, 31 ming so'm. Xuddi shu hajmdagi boshqa kitoblar o'sha Hilol nashrida o'zida ham 50 ming, 60 ming dan kam emas va xuddi o'sha kitoblar boshqa ikkilamchi bozorda esa 100 minggacha ko'tarilib ketgan edi. Bizda odatda Eron, Suriya, Saudi Arabistoni, Turkiyadan keltirilgan Qur'oni Karim mushaflari bizda sotiladi. Ularda narxi 100 ming so'mdan 300 minggacha, ba'zilari 1 million so'mgacha bo'lgan narxda edi. Chorsuda 200 mingdan boshlanardi. Shunaqa narxda edi. Endi 31 ming so'mdan ekanligiga ham bu narsani o'sha katta navbatlar bo'lishiga sabab bo'ldi va bu umuman bu narsa O'zbekiston tarixida birinchi marta bo'lgani uchun juda katta ahamiyatga ega, ya'ni bu O'zbekiston tarixida qoladigan voqea bo'ldi. Yana bitta narsani qo'shimcha qilib aytmoqchi edim. Mana internetda kitobga navbatlarni ko'rdingiz. Kitobga navbatga yozilishga navbatlar ham cho'zilib ketgandi. Bu juda ham ko'zni quvontiradigan, bir odamda bir mamnunlik hissini paydo qiladigan holat. Lekin internet orqali osongina unga buyurtma berish mumkin edi. Masalan, Toshkent shahrida juda ko'pchilik mana shu umuman respublika bo'yicha mana shu imkoniyatlardan foydalandi. Ya'ni bir navbat olish uchun masalan u yoqqa borib kutishni o'zi, o'sha yo'l kirasini umumiy hisoblaganda internetdan buyurtma berish ham oson va arzonga tushardi. Bevosita o'sha Hilol nashri
matba shu korxonasining saytiga kirib, Xilol nashr bo'lsin. Saytiga kirib, kitoblar dunyosi bo'lsin. Kitoblar dunyosi. Lekin onlaynda sotuv uchun juda kam miqdorda qo'yildi-da. Juda kam miqdorda qo'yildi. Boshida 100 dona qo'yildi, undan keyin yana ozroq qo'yildi. Shuning uchun, ya'ni internetdan sotib olish imkoni ham unaqa katta bo'lmadi. Meni tanishim 3 ta sotib olgan ekan, har bir tomonga bittadan sotilyapti. 3 ta odamni nomidan sotib olibdi-yu, bitta manzil yozibdi. Bitta manzilni ko'rgandan keyin ikkitasini bekor qilib, bittasini berishdi, xudas. Bu ham imkoniyat, xudas. Ha, albatta bu imkoniyatdan foydalanish kerak, lekin o'sha nimani filonlashtirda mas'ullar bilan gaplashganimda internet uchun juda oz adatda qo'yishgan ekan, asosan o'sha jonli nimada sotib, ya'ni o'sha kunning o'zida yo'q tugab ketganim juda ham tarixda qoladigan hodisa. Keyin yana bitta narsani aytib o'tish kerak-da, mana Qur'oni Karimni sotib olinishi, uni chop etilishi, uni o'qilishi butun bir mamlakat uchun juda ham katta bir fayz, baraka, rizq, nasiba keltiradigan holat hisoblanadi. 1 million ta nusxada chiqsa ham bo'lardi mana shu kitoblar. 1 million ta nusxa bo'lsa, o'sha O'zbekistondagi hamma oilalar uni uyiga olib kelib qo'ysa, uni o'qisa, undan foydalansa, maqsadga muvofiq va o'sha kitob sotayotgan paytda bir narsani alohida aytib o'tish kerak. Qur'oni Karimni sotib olib, uni ko'rgazma qilib ilib qo'yish yoki kitob javoniga qo'yib qo'yib tomosha qilish uchun u kitob chiqarilmaydi. U kitob unga mo'ljallanmagan, u kitobni odam o'qish kerak. O'qishni bilmaganlar hattoki o'sha masalan tahorat qilib, unga tikilib o'tirish kerak. O'sha har bitta harfiga tikilib nazar solib turishning o'zi katta savob. Agar kitob o'qilmaydigan bo'lsa, u o'sha sohibini la'natlaydi degan gapni eshitdim, Alloh alam. Gunohkor bo'ladi odam. Nima bo'lgan taqdirda ham o'shaning uchun kitobni vahima qilib, navbatga turib yoki qanday yo'l bilan o'zi ham sotib oldingizmi, endi uni albatta o'qishingiz kerak. Shu narsani biz ham endi Xudo xolasa keyingi adatlardan sotib olsak, har kuni yoki har kuni o'qib borishga harakat qilamiz. Xudo qodir bo'lguncha o'qishni bilmasak, o'rganamiz, o'rganmasak tikilib turamiz. Mana o'sha Qur'onga ega bo'lish va unga nazar solish, uni o'qish, undan ibrat olish juda ham katta ne'mat. Buni o'sha narsani bajarmaslik esa odamni gunohkor qiladi. Shunga ogoh bo'lish kerak odam. Hozir mana o'sha tajribadan ma'lum bo'ldiki, demak, agar kitoblar arzon bo'ladigan bo'lsa, albatta endi bu Qur'oni Karim bo'lganligi uchun ham mana shunday ajiotaj bo'lishi tabiiy edi. Lekin ikkinchi jihati albatta bu kitob arzonligidir. Demak, kitoblar arzon bo'ladigan bo'lsa, u ko'proq auditoriyaga yetib boradi. Ko'proq endi arzon bo'lishini juda ko'p o'zini yo'llari bor. Ya'ni bu o'sha adabdan boshlab, uni o'sha diniy qo'mita ruxsat bergan, hozir o'sha Mubashir Ahmad domla yozganlardek, hozir o'sha nimasiga aralashmay qo'yibdi ular. O'zingizlar adabni belgilaveringlar deb, bu ham bir katta natija. Qancha adab ko'p bo'lsa, tannar shuncha tushadi va o'sha Mubashir Ahmad domla o'sha o'z sahifasida yozganidek, hamma ishni o'sha noshir qilib, qarz olib, kitob chiqarib tayyor qilib bo'lgandan keyin bir tadbirkor keladi, uni ko'tarasiga sotib olib, yana narx o'sha bozorda o'zini bergan narxini narxida chop etishi, bu aytish mumkinki bu zulm bu. Ya'ni kitobxon uchun zulm. Ya'ni shu 300 betlik kitobni 100 ming so'mga olish, masalan, meni ham qurbim yetmaydi, masalan, 100 ming so'mga 300 betlik kitobni olish. Ba'zi kitoblar bor, sun'iy ravishda shunday oshib ketyapti va mana shu nimalarga ham o'sha tadbirkorlar ham, noshirlar ham e'tibor berishsa va qancha o'sha kitoblarni arzon qilsa, shuncha ko'p tarqalishi shuncha bo'ladi va xalqimiz yanada ma'rifatli bo'ladi. Demak, 29 mart kuni O'zbekistonda va dunyoning bir qancha mintaqalarida Telegram messenjeri ishlamay qoldi va bu narsa o'sha Facebookda juda katta bumga sabab bo'ldi. Ba'zilar endi mana kitob o'qishga vaqt keldi, endi mana rejalashtirib qo'ygan ishlarimni amalga oshiraman, bo'lar ekan-u degan o'sha yaxshi bir
kommentlar bilan birgalikda ishim qolib ketdi, bunaqa bo'ldi, shuncha imkoniyatlar bor edi. Hatto ba'zilarning, hatto O'zbekistonda ba'zi bizneslar faqatgina mana shu Telegram messenjerini asosiga qo'yilgan ancha-muncha bizneslar bor. O'sha bizneslar to'xtab qoldi. Bu Telegramni to'xtab qolishiga serverda svet o'chib qolish sabab bo'lgan ekan. Endi bu kulgili narsa, chunki oylik auditoriyasi 200 million bo'lgan o'sha messenjer bu server masalasini ijobiy hal qilib qo'yish kerak. Bu bitta joyda turmasligi kerak. Masalan, adashmasam, har bitta mana messenjer yoki ijtimoiy tarmoq bo'ladigan bo'lsa, uni serverlari har xil joylarda, har xil davlatlarda joylashgan bo'ladi. Masalan, Adnoklassnikida Yevropada ham, Osiyoda ham yoki boshqa joyda ham server bo'ladi va u birortasi ma'lum sababga ko'ra ishlamay qolsa, bittasiga bomba tushib portlab ketsa yoki boshqa sabab bo'lsa, xullas sabab qolgan serverlar hisobiga ishlashda davom etaveradi. Bu bir narsa. Ikkinchisi, mana davrani aytib o'tdilar, juda ham ko'p bizneslar Telegramga qurilgan va Telegramda faoliyat ko'rsatadi deyapti. Bu narsa bizning O'zbekiston hukumatiga, bevosita AKTga daxldor bo'lgan o'sha rasmiylarimizga yaxshigina signal bo'lishi kerak. Aynan bitta bir katta davlatda shuncha programmist, shuncha mutaxassis, shuncha imkoniyat, potensial bo'lib turgan sharoitda bitta bir Telegramga o'xshagan bir mobil messenjerni ishlatib qo'ymagani kulguli bu. Ular ustidan kulish kerak. Ha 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 qilib. Endi qo'pol bo'lsa ham, achchiq ham aytish kerak. Endi nima qilyapti AKT vaziri bitta messenjerni ishga tushira olmasa? Shuncha mutaxassis nima qilyapti? Boshqa chet ellar, boshqa messenjerlar uchun ishlab yuribdi o'zbek mutaxassislar, Facebookda yoki boshqa narsalarda. Mana shuncha ma'lumotlar hali u siz biznesiyapsiz, davlat tashkilotlari, boshqa tashkilotlar ham o'zaro axborotlarni, xususan bizni jurnalistlar ham asosiy axborot almashinuv vositasi Telegram bo'lib qolgan. U yerda informatsiyani saqlaydi, ma'lumot saqlaydi, ma'lumotni yig'adi, qayta ishlashi ham mumkin o'sha Telegramni o'zida. Rasmlar, videolar, balki nima deydi, maxfiy ma'lumotlar, sirlar bo'lishi mumkin, hujjatlar, muhim hujjatlar ham Telegram orqali o'tib qaytayotgan bo'lishi mumkin. Bu narsa o'sha boshqa davlatga qaram bo'lib qolishimizni anaqasi asoratda alomati. Boshqa davlatlarga, boshqa shaxslarga biz qaramiz. Aynan o'sha Telegramga o'xshagan muqobil, bir mukammalroq ishlaydigan bir messenjerni ishga tushirsin. Hamma davlat tashkilotlari Telegramda yoki anaqa WhatsAppda gaplashmasdan o'sha milliy messenjerimizni yig'ilsin hamma kontent. Masalan, hozir deyarli hamma tashkilotlar, vazirliklarni o'zining kanallari yoki guruhlari bor. Mana yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda o'qidim, xalq ta'limi bosh bo'limlari o'qituvchilarni qayerga ishga jo'natish yoki qayerda nima ish qilishni o'sha Telegramdagi kanal orqali topshiriq beradi. Topshiriq berilgandan keyin hamma maktab direktorlari qabul qilib oldim deb javob yozadi. O'sha hujjatlar beriladi. Xuddi shu narsani milliy messenjerimizda amalga oshirishimiz kerak. Va u milliy messenjer nima deydi? Hozir davra degan ochildi, yana bir anor degan ochildi. Bilayni o'chdi, juda ko'p ochildi-da, lekin ular anaqani muvaffaqiyatli bo'lmadi. Nimaga? Ular mobil messenjer ochayotgan paytda xalqaro messenjerlarga raqobatga kirishadigan bir ham texnik tomondan, ham masalan dizayn tomondan, interfeys tomondan, ham qulaylik jihatdan ustun bo'lish kerak. Agar Telegramdan ustun yoki o'shanga teng bo'lgan bitta mobil messenjer ishlab chiqarmasa, u hammasi qolib ketaveradi. Nimaga? Foydalanuvchilar asosan o'ziga qulay bo'lgan, eng ma'qul topgan dasturiy anaqa ta'minotdan foydalanadi. Masalan, tekin qilib qo'yish mumkin, taksisda tekin internet. Server o'zimizda bo'lsa yoki mobil operatorlar bilan kelishib, mana shu narsani yo'lga qo'ysa bo'ladi o'sha bepul. Sanjar aytgan narsalar juda ham qiyin masala. Chunki O'zbekistonda shu paytgacha sinfdosh o'z degan ochildi, muloqot o'z, davra o'z va bir qator mana shunday Facebook ijtimoiy tarmog'iga o'xshagan bir qancha tarmoqlar ochildi. Hatto davra o'zdi o'sha O'zbekiston bo'ylab reklama qilindi, bannerlar reklama qilindi. Lekin natija yo'q. Yoki bo'lmasa mana shu messenjerlarga o'xshagan juda ko'p messenjerlar ochildi. O'sha axborot texnologiyalari universitetining talabalari bir nechta messenjerlar ochdi, lekin nima yo'q. Ularga nisbatan talab ham bo'lmadi yoki rivojlanib ham ketmadi. Nima uchun? Bu narsa uchun o'sha axborot texnologiyalari vazirligi ajratadigan ma'lum million so'm yoki ma'lum
milliard so'mlar sarflash bilan bu narsaga erishib bo'lmaydi. Balki katta bir byudjetni tashlash orqali bu narsaga erishsa bo'ladi. Va bu narsaga erishga olgan davlatlar dunyoda sanoqli. Masalan, Xitoyda o'zining messenjeri bor, milliy messenjeri. Rossiyada bor, Amerikada bor, Koreyada bor, Koreyada bor. Hatto yaqinda Eron ham o'sha o'zini milliy messenjerini Telegramning o'rniga ishlatish to'g'risida qaror qildi, lekin ularda ham xuddi shunday jarayon ketyaptiki, ya'ni hech kim o'zini milliy messenjerini ishlatmayaptiki, ko'proq Telegramni ishlatishyaptiki. Ya'ni katta resurs bilan bu narsaga kirishilmasa, albatta biz o'sha qaysidir boshqa servislarga qaram bo'lib qolaveramiz. Ya'ni o'zimizni milliy va har taraflama zo'r o'sha milliy internet korporativimizga ega bo'lmasak, va biz o'sha yo Rossiyaga qaram bo'lamiz, yoki Amerikaga, yoki Xitoyga qaram bo'lib qolaveramiz. Har qancha o'sha axborot xavfsizligi haqida gapirmaylik, bong urmaylik, balki ularga qaram bo'lib qolaveramiz. Hozircha Davron aka, hozir bir Narvanda data center yo'q O'zbekistonda. Server saqlash uchun bir tuzukroq data centerni o'zi yo'qligi bir sharmandalik aslida. Sharmandalik, o'rtoq AKT vaziri. O'tiribsiz. Bir narsalarni va'da qilib, yo'q, bilmayman, nima ish bilan shug'ullanayotgan. Ishlayotganingizning natijasi, samarasi ko'rinmagandan keyin shular ahvol. Albatta, bu nafaqat o'sha AKT vazirligini, balki davlatda bir ahamiyatidagi davlatda, ya'ni AKT vaziri mana shu narsalarning ahamiyatini davlat rahbariga yaxshilab tushuntirsa, ishontira olsagina ular ham ma'lum bir resurs ajratishadi. Hozirgi o'sha mayda resurslar bilan siz aytgandek bir milliy nima yarata olmaymiz. Endi bu o'sha milliy axborot makonidagi bizning xavfsizligimizga rahna solayotgan bitta omillardan biri. Buni inobatga olish kerak. Bizning ma'lumotlarimiz o'sha deylik hujjatlarimiz uchta bitta o'zimizning milliy agar server saqlanadigan bo'lsa, nisbatan biz uchun milliy manfaatlarimizga mos keladi. Xo'p, 30-31 mart kunlari davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari boshqarmasi tashabbusi bilan televideniya, radio, internet jurnalistikasi vakillari mana shu O'zbekiston Respublikasi chegaralarida bo'lib o'tishdi va u yerda media tur tashkil etildi. Ushbu media turda Sanjar Said ham bevosita ishtirok etdi va ushbu taassurotlar va jarayon haqida o'zi so'zlab beradi. 29 martdan media tur boshlandi. Birinchi biz Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari boshqarmasida binosida bo'ldik. U yerdagi sharoitlar emas, bu yerdagi o'sha chegara qo'shinlari muzeyida muzeyga tashrif buyurdik. Qolaversa Toshkent aeroportida havo chegarasi, ya'ni O'zbekiston nafaqat atrofidagi chegara O'zbekistonning chegarasi mavjud, balki har qanday chet eldan samolyotda kirib kelayotgan odamlar O'zbekiston aeroportga qo'nishi bilan O'zbekiston chegarasini bosib o'tgan hisoblanadi. Ana o'shaning uchun o'sha Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroporti faoliyati bilan tanishdik. U yerda o'sha chegarachilarni shu aka juda bezovta qildi. Muhim ish bor ekan. Keyingi safar buni texnik tomonlarni ko'ramiz, yana qanday o'chirib qo'yish boshqalar. Yangi qurilayotgan terminal faoliyati bilan tanishdik. Mana Toshkent aeroporti adashmasam 1976-yilda mahalliy aeroport sifatida qurilgan ekan va shuning uchun oddiy fuqarolar uchun katta bir sharoitlar yaratilmagan, ayniqsa uchib kelishda yo'lovchilar asosiy e'tirozi nimada bo'lardi? Asosiy e'tiroz masalan, hozir ham bu e'tiroz mavjud. Anaqa bino past. Uchib kelgan sharoit uchib kelasiz. Aeroportga kirasiz, katalog past, keyin xizmat ko'rsatadigan anaqalar, pasport nazorati butkalari juda ham kam, xonalari adashmasam 6-ta edi, yana qo'shildi 12-tami? Yodimdan chiqdi aniq raqamlari, xullas kam. Odamlarni qabul qilish imkoniyati, texnik imkoniyatlari chegaralangan. Bu yerda xodimlarning sonini ham oshirib bo'lmaydi. Shuning uchun avvalgi eski mahalliy aeroport o'rnida yangi juda ham katta hashamatli uchib kelish terminali qurilibdi. Bu
ichiga kirdik, rasmga olishga ruxsat bermadi, hali jihozlar o'rnatilmagan. Kabinalar soni juda ko'paytirilgan. Keyin lentalar ham 4 ta lenta, katta lenta qo'yilarkan, ya'ni o'sha samolyot uchib kelgandan keyin qo'l yuklarini chiqib kelish vaqti tezlashadigan. Keyin 30 mart kuni biz G'ishtko'prikka bordik. G'ishtko'prik Chernyayevka deb ataladi. O'zbekistonda 69 ta shunaqa chegara o'tkazish punkti bo'lsa, u bir kunda 120 ming odam kirib chiqyapti ekan O'zbekistonga. O'shaning 30 mingi G'ishtko'prikda, ya'ni 4 dan 1 qismi G'ishtko'prikdan o'tyapti. Bu juda ham katta yirik chegara postiga aylanibdi. Unda odamlar uchun yaxshi sharoitlar yaratilgan. 4 minutda O'zbekiston chegarasidan o'tib, chegara anaqasidan chiqib ketdi. Biz bevosita kuzatib, videoga oldik. Kunuz muxbiri Tolib Rahmatov bilan 4 minut ketdi. Yo'q, Qozog'istonga o'tmadi endi, alohida mavzu. 4 minut ichida hech qanday yuki yo'q odam qarindoshinikiga borgan, chiqib ketdi. Bir bolali ayol qo'lida sumkalari bor edi, uni chiqishiga prokuratura huzuridagi multimedia markazi xodimlari ularni orqasidan tekshirganda 5 minutdan sal ko'proq vaqt ketibdi. Ya'ni avvalgidek soatlab qolib ketish yo'q. Bu imkoniyatdan bu imkoniyatni suiiste'mol qilayotganlar ham bor ekan. Men kuniga 6 martalab o'tib qaytib, O'zbekistondan Qozog'istonga, Qozog'istondan O'zbekistonga mahsulot olib kelib, tovar olib kelib, yana chegarachilarni nima deydi, yomonlab baqir chaqirgan bitta odam shu biz kelganimizni ko'rib qolib, imkoniyatdan foydalanib baqir chaqir qilib qoldi. Bitta boshqonachiga nisbatan e'tiroz bor ekan, lekin hammani yomonlab ikki tomonda ham ayb bo'lishi mumkin. Lekin chegarachilar aytayapti, buyapti kechani o'zida 6 marta o'tib qaytgan ekan. Bu tashuvchi, kontrabandist o'zi aslida. Lekin sizlarni ko'rib, shantaj qilishga o'tayapti dedi. Endi pasportida haqiqatdan ham anaqa to'lib ketgan. Pechat bosib ketgan, fevralda olgan pasporti tugayapti hozir. Endi yana yangisini oladi, shunda borib kelaveradi. Kimdir yomon ko'rinib qolsa, uni shantaj qilib, aytayapti. Agar e'tirozingiz bor ekan, nega shu paytgacha bizga anaqa shikoyat qilmadingiz yozyapti-da? Endi shikoyat qilmaganining sababi deb anaqa deydi. Men telefon qildim, qo'ng'iroq ko'tarmadi dedi, bilmadim. Ana batafsil buning orqasidan tushmadik. 30-kuni keyin G'ishtko'prikdan Chirchiqda harbiy aerodrom orqali harbiy samolyotda Termizga bordik. Termizda O'zbekistondagi eng birinchi tashkil etilgan harbiy chegara qismiga 1928 yillarda adashmasam tashkil qilingan. Chunki u yagona bo'lgan shu paytgacha, sababi sobiq ittifoq davrida O'zbekiston bilan faqat shu 156 kilometrlik Afg'oniston chegarasi bo'lgan, qolgan davlatlar chegarasi bu bir ma'muriy chegarasi, xuddi viloyat chegarasiga o'xshagan bir ramziy ma'noda bo'lib berilgan edi. Shuning uchun shu paytgacha chegara posti bo'lmagan O'zbekistonda, o'sha undan tashqari. Bu chegarada O'zbekiston o'sha davlat chegarasida bo'ldik, bevosita askarlar bilan uchrashdik, chegaraga chiqdik, kaskalar kiydik, brajetlar, harbiy forma berishdi. Harbiy forma berishganimizni ham ko'pchilik e'tiroz bildirishdi. Turli sabablarga ko'ra forma berishdi. Men bu narsani o'sha G'ishtko'prik chegarasida yaqqol sezdim. Bizda forma bor, bejik bor, kamera bor. Oddiy fuqarolardan bizni osongina ajratib olish mumkin edi. Ya'ni qayerga kirib chiqib ketyapsan deb kichkina biz yo'limizga to'sqinlik qiladi yoki kameraga olish, rasmga olish, videoga olish mumkin emas chegarada, lekin bizga hech qanday to'sqinlik qarshilik bo'lmadi. Chunki biz formada va o'sha media tur doirasi bizga bu narsaga ruxsat berilgandi. Bundan tashqari o'sha davlat chegarasida davlat chegarasida nima deydi? Har xil sharoitda yurishga to'g'ri keldi. Qumli joylar bo'ldi, kimdir etikda, kimdir krossovkada, kimdir tapichkada qiynalish mumkin edi. Ko'p tomonlama o'sha harbiy forma bizga qo'l keldi. Keyin Hayratonni ko'rdik. Hayratonga bormadik. Biz Hayratonni ko'rish uchun bordik, lekin katerga chiqdik. Amudaryoda o'sha harbiy anaqalardan harbiylar bilan birgalikda davlat chegarasini nima deydi, qo'riqlashda bevosita naryadda ishtirok etdik. Bu Afg'oniston ko'rdik. Yo'q, 2 metr, 3 metrdan ham ko'rdik. Chunki Amudaryo qirg'og'ida shu
Yo'q, endi Afg'oniston ichida chegara bor, chegarachi bor, bir uy yo'q, qamish bosib yotibdi, mollar o'tlab yuribdi, endi bitta ikkita bo'lishi mumkin. Ko'rmadi hech kim. Keyin yuqoriga samolyot ko'tarilgandan keyin ko'rsak, Amudaryoning qirg'og'ida ozgina chaqa o'sha qamishlar bosib yotibdi, u yog'i qum, sahro bo'lardi. Uzoqdan endi chiroqlar ham ko'rinib turdi ertalab naryadga chiqqan paytimizda. Xullas, bu haqda xudo xolasa batafsil videolar, rasmlar va tafsilotlarni yoritamiz shaxsiy blogimizda, kuzatib borasiz. Vaqtimizdan 1 soat bo'lib qoldi. Mayli, sizlarga katta rahmat. Xudo xolasa yana bir haftadan so'ng ushbu haftaning eng muhim yangiliklarini birgalikda muhokama qilamiz degan umiddaman. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat, katta rahmat.